obunachilarimiz sizlar uchun mana yangi hayotda Toshkent shahar yangi hayot tumanida mana mana shu domda xudo xolasi 36-chi dom 63-chi kvartira 7-chi etaj 3 xona primor egasida narxi ham arzon ekan zo'r garadok shunda simma to'yxonasining ro'parasida joylashgan maktab bog'cha o'yingohlar hammasi bor pastdagi nomerlar egasiniki bilasizlar bizani kanal o'rtakash hammas makler hammas biz kelib primor uy egasining nomerini qo'yib obzor qilib beramiz siz ham uy-joyingizni reklamaga qo'ymoqchimisiz maklerlar siz primor egasi bilan olmoqchi bo'lgan odamga sotmoqchi bo'lsangiz tepadagi nomerlarga aloqaga chiqing shaxsan uyingizni barakasini qochirmasdan sotib yana o'rniga uchastka olib berishga yordam qilamiz hop bir chekkadan ko'rsatamiz yuringlar bir chekkadan qaranglar eshiklarida номеровный hisob bosamiz xudo xohlasa hozir yetamiz egasi ochib yuboradi ichkaridan mana yaqinda xudo xohlasa 7-chi etajga ham chiqib oldik 63-chi xonadon bir chekkadan ko'rsataman narxi haqiqatdan arzon oldindan aytib qo'yaman qaranglar hamma narsasi bilan yevro remontlari bilan mana qaranglar remontni bilasizlar narxi arzon bo'lsa boshida ham aytib qo'yaveraman 70,000 deyishyapti yana savdolashadi yuringlar bir chekkadan ko'rsatib chiqamiz bismillahir rohmanir rohim qaranglar remontlarni shohona qilib qo'yilgan shohona bu yoqda kuxnyani birinchi ko'rsatib olamiz bir chekkadan o'ng qo'ldan boshlaymiz mana kuxnya romlari bor yevro katyol hamma mebellari hamma narsasi bilan qoladi birinchi hamma narsasi qolar ekan hech narsa olishmas ekan zo'r hammasi mana bilan qaranglar zo'rlarni qo'yibchi shinam qilishibdi hollari kenggina общий uchta xona mana birinchi spalnisiga kiramiz kiringchi mana bir 3.5 metrga 3 metrli spalni yaxshi zo'r mana shu mebellarimdan qolar ekan mana vanna xonasi отдельный ekan shinamgina ozoda olib qolinglar zo'r sanuzel xonasi отдельный 3ta xona o'zi ham bir 70 kvadratchi bo'lsa kerak bir 65-70 kvadratga o'xshatdim mana spalni xonasi hamma remontlari zo'r olasizlar maza qilib yashasanglar bo'ladi hozir zalini ko'rsataman oxirigacha ko'ringlar maktab bog'cha hammasi yaqin и bu uyni ozgina krediti bor ekan xohlasanglar u yog'ini o'zim davom ettiraman desanglar qolgan pulini bersanglar ham bo'ladi xohlasanglar hamma pulni to'lasanglar o'zligi bankdan yechib ham berishadi u yog'i gaplashishinglarga bog'liq mana qaranglar zalni shinamgina stol stullari konditsioner hammasi qolar ekan mana bu yoqda balkon bu yoqda yana qaranglar bog'cha maktab военный maktab oddiy maktab metro hammasi yaqin joy mana 7-chi etaj gaplashib olib qolinglar betonka yangi betonka zo'r joy novostroyka toshkent yangi hayot tumani pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar gaplashinglar savdolashinglar pastga kredit aytaman bir 68,000ga berib yuboraman deyaptilar u yog'ini o'zinglar gaplashasizlar boshlanish narxi 70,000 olinglar olib qolinglar sizlar ham uylarni reklamaga qo'ymoqchi bo'lsanglar tez aloqaga chiqinglar tepadagi nomerlarga o'zinglar ehtiyot qilinglar yaqinlarim sog' bo'linglar tez shunaqa joylar uy joylar har bitta obunachimga nasib aylasin manda borku desa yana bitta olib qo'yish nasib aylasin o'zinglar ehtiyot qilinglar kommentariyalarni kutib qolaman yaqinlarim sog' bo'linglar